menga juda ko'p savol berishadi universitetga kirish shart emasku it sohasini o'rganib yaxshi pul topsa bo'ladiku shu bo'yicha meni o'zimni shaxsiy fikrim bor universitetga kirish shart azizlar it sohasini tanlasangiz ham universitetga kirishingiz shart mayli maktabda ham siz iytini zo'r o'rgandingiz 'ziz aytishingiz mumkin men full stekman ya'ni to'liq bilaman it sohasini men zo'rman endi men faqat amaliy qilsam ishga kirib olsam amaliyotda o'rgansam bo'ldi deyishingiz mumkin lekin menga afsuski siz katta maqsadlaringizga universitet sizga bir tramplin vazifasini bajaradi universitetga men yo'naltiraman bolalarni nima birinchi o'rinda kursdoshlari uchun ertaga biznes sohasiga kirmoqchi bo'lgan yoshlar hozir universitetda o'qisin ertaga katta katta biznes qilishi uchun chunki universitetda network hosil bo'ladi kursdoshlari uni networki bo'ladi bular bilan siz kelajakda katta katta ishlar qilishingiz mumkinmi mumkin mü? demak siz ko'chada o'rgangan itdan ko'ra universitetda o'rganib turib universitetdan katta bir kompaniyalarga ishga o'tib ketish imkoniyatingiz bo'ladi ayniqsa chet el kompaniyasida ayniqsa chet el universitetida o'qisangiz ikkinchisi bilimi uchun ko'chada yurib itni o'rganganingizdan ko'ra universitetda itini maktabda o'rgandingiz va universitetda itini yana ham chuqurlashtiryapsiz va katta katta proyektlar zo'r zo'r proyektlarni siz universitet davrida qila olasiz xalqaro proyektlarga chet el loyihalariga aralashishni siz qachonki universitetga kirganda o'rgana olasiz va aralasha olasiz amaliyot davrida siz katta katta kompaniyalar bilan amaliyotlarga chiqasiz siz xalqaro universitetga kirsangiz it sohasida uchinchi sabab bu o'qituvchilari ok universitet tanlaymiz o'qituvchilariga ok qarab nimaga boya aytganimizdek yo'l ko'rsatuvchi bu o'qituvchilar ok sizga to'g'ri yo'l ko'rsatadigan o'zini tajribasini ulashadigan bu o'qituvchilar ok demak siz universitet tanlayotganda albatta o'qituvchilarga e'tibor berishingiz shart to'rtinchisi atmosfera chet el universiteti sizga zo'r atmosfera beradi yangicha ideyalar yangicha fikrlashlar biznes loyihalar biznes ideyalar o'ylashingizga universitetning atmosferasiga bog'liq